Ey erkaklar, ayolingizni xotin emas, xonim deb ayting. Ichingizda mardlari bo'lsa, suyukligim, yorim deb ayting. Xotin demang, jonon deb ayting. Jonin sizga fido qilgan-ku, bitta bo'sa qo'ngan yuzidan 1000 yil keta olmaydi kulgu. Xotin demang, sovuq u kalom. Hech bo'lmasa ayolim denglar. Yolg'ondakam bir yilda bir bor senda fikru xayolim denglar. Onasi deng, onajonisi ming o'rgilsin mehriboningiz, uning shodon kulgularidan nurga to'lsin xonadoningiz. Gulim denglar, farishtam denglar, ayting, sizdan nima ketadi? Axir bitta shirin so'zingiz 1000 yil yashashiga yetadi. Xotin deysiz, hoy deysiz goho. Mohim, oyim desa bo'lmasmi? Bitta so'zdan, birgina so'zdan yarimgina ko'ngli to'lmasmi? Ranjitsalar gohida bilmay, qancha bo'lsa baqiring, to'ying. Lekin yoshi 40 dan oshganida ham yaxshi qiz deb chaqirib qo'ying.